Buni qarangizlar. Equinox 42 ming. Oq rangini qidirgandingizmi? Karishta uzda mavjud. Siz obuna bo'lib qo'ying, do'stim. Qani? Joningni. Low fuel. Eng Please puli search ekan. for a nearby gas station. ABD bu, ABD bu mavjud. U orqasi ham ularni. Обдув, обогрев. Обогрев. Обдув. И yaramas o'ch. Xo'sh, voy, joningni. Aka, endi yakson qilamizmi narxini? Yakson qilmasak bo'lmaydi, bozorda axiri уже. Ketish kerak uyga. Bilan? Qaranglar. Urib yubormang savdo payt. Bilaman, sotilmagan. Капиталка bo'libdi lekin. Yil nechi? 22. 22 a? Краска bormi? Yo'q, buferga chaladi. Buferlarga chaladi. Salonni ichida ham bedan oling. Keling aka, bega keling. Yo'q. Jonam basam bobo degan joyi ana shu. He, mikrofon manda borligi esimdan chiqib ketyapti. Jonam basam bobo deb qo'shiq aytyapti o'zimga. Ha. Bu nimalari bu ekan, a? Запаска si tushgan. Запаска si tushgan ekan. Bularni пробег ini qaytarib bo'lmaydi, shuni bilasizlar. Lekin yaqinda bir narsani eshitdim, shuni ham пробег ini qaytaryapti ekanda odamlar. Bizaniki halol. Шумка bo'lgan. To'rtta eshik. Ha, shu to'rtta eshik шумка bo'libdi. Mang. Qisma qolib ketmasin, boya to'rtta kalit qolib ketgan ekan. Egalar qidiryapti. Qancha aka? 29,5. Oxiri. Yo'q, bozor ketdi. Hay. Ketdi, tugadi. Erta yana bozor bor bir haftadan keyin. 28 ming qo'yaman. Bemalol. 8,5. 29 ming. Bunaqa состояние si yo'qda aka. Shuni bilasiz. Краска toza, ha? Toza, Eng 100% puli. bufergacha. Full. 29 ga qo'ymayman, qarang, bitta gap. Siz ham gapirmaysiz, men ham gapirmayman. Tamom. Shu yerda yakson bo'lgani shu bo'ladi. 28 900 dollar bo'lib bor baraka. Nomer telefoningizni ayting. 94lik 477 66 66. Mana ma'qulmi sizga? Mana oqini so'ragan. Oqini ko'p kishi so'radi mendan. Mana fullini topib qo'ydim. Balonlari ham yangi ekan. Bosib yuboring do'stim. Sog' bo'ling.